Mana akam oqsab kelyaptilar, kameradan o'zinglar ko'rishingiz mumkin. Dastlabki holatlari mana, oqsab to'xtab dam oldilar va kirib ketdilar. Kecha qiyshayib qoluvdilar. 1, 2, 3, 4, 5 tur bordim. So'raymiz o'zlaridan. Kecha 11 mm грыжа man, 12 midi? Kecha 12 mm грыжа man qiyshayib qolib, yurolmay kelgan edilar. Qattiq og'riyotdi. Bel oyoqqa beryapti. Qirg'izistondan, a? Qirg'izistondan mehmonimiz beldan, bo'ksadan oyoqqa tortib, kecha yurish ham qiyin edi. Agar mana bu kameradan topsak, videosini qo'yib yuboramiz. Вообще qiynaluvdilar. Bugun qanaqa? Bugun ancha yaxshi. Yurishlar, harakatlar? Zo'r. U qiyshiqliklar ketdi. Bitta yurib ko'ringchi. Hozir mana kecha yurganlarida mana bunaqa qiyshayib, to'g'rimi? Devorlarni ham даже ushlab yuruvdilar. Bugun ancha yaxshi, gap yo'q. Lekin kurs ko'proq deganmiz. Oxirigacha yetkazsak, yana video qo'yamiz. Bundan ham zo'r bo'ladi. Rejimlar beraman, qilasiz. Sog' bo'ling. Mayli. Xonaga kirib olaverasiz. Xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga.